Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz yurtdoshlar, obunachilar. Yana Xudo xolasa bizada yangilikimiz zo'ri. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani, O'zbekiston Ofida Dingli degan joyida Xudo xolasa tayyor yer sotiladi yana. Yer o'rni sotiladi yana. Biznes boshlayman degan akalar bo'lsa, E380 yo'lining yanında yana 12 sotik yer tayyor joy, tayyor yer sotiladi yana Xudo xolasa. Kim shunday biznes, tex, pex, magazin quraman desa, tayyor joy. Yani, obyektimiz 12 sotik bo'ladi. Yani, chetimiz yine stolbona. Bak, u elektriklar stolbasi bor, yana ko'rindimi? Qo'ldan kelsa ko'rsatib o'tish harakat etaman. Bu yoq cheti bu ana shu garaj ana. Shunday o'tamiz yana. 380 yo'lida 12 sotik yer tayyor. Bu yoq yana ko'l. Bu ko'ldan ham o'tib ariqroqda qaziq qaqilgan, как положено hamma narsa bor. Shunday 380 yo'lning yanında yana tayyor tex, magazin, любой narsa ketadi. Ikki tarafidan aholi bor yana. Место zo'r место. Egalarining nomerini ekranda qoldiraman. Bemalol telefon urib, o'zlari bilan batafsil ma'lumotni olib gaplashsangiz mumkin. Yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar.